Assalomu alaykum. Bugun sizlarni Pol Nabu Sahib bilan tanishtirib chiqamiz. Ketdim. Kirishingiz bilan birinchi atelga duch kelasiz. Bu yerda har xil parfyumlarimiz bor. Xitoy, Dubai, Turetski, keyin Arabskiylar bor. Mushkambarlar bor. 150, 200 rubldan, 200 rubl. Har xil turlari, yaxshilari bor. Assortiment juda ham ko'pda. Dezodorantlar, har xil turdagi smartvatchlar bor. Shuni kelishingiz bilan va albatta soatlarni haqiqiy mexanikistlari bor. Mexanizm bilan ishlaydigan soat, elektronikalar hamma turidan bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana bu soatda yana turi Barsetkada, Abu Sahiyni aviakassasi joylashgan. Bu faqat xalq uchun xizmat qiladi. Keyin ustaxonamiz ham bor. Telefoningizni remont qilish kerak bo'lsa, bemalol mana shu yerga ishga kirib kelsanglar bo'ladi. Bu yerda aviakassa. Va bu yerda dori-darmonlar bor. Qur'on kitob, boshqa narsa, hamma narsalar bor. Bu yerda o'yinchoq, sumkalar, ochkilar, nima kerak bo'lsa, bu yerda har xil turdagi ryukzak, barsetkalar. Bu yerda bolalar uchun igrushka. Tesla qilib qo'yadi mashinalar. Hamma turidan bor. Video registratorlarimiz bor. Video registratorda 100 dan ortiq turi bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana bu taksilar uchun ajoyib narsa. Ham salonni oladi, telefon anaqani mashinaning ichini oladi, ham to'g'risini, ham orqasini, badnini oladigan. O'sha trivadnom kamera originali. Buni 1500 rubldan boshlab 4,5 minggacha rubl, 4,5 ming rublgacha bor. Utilitrlari har xil turlari bor. Samboferlarning har xil turi bor. Utilitrlar bor. Kenwoodniki, Kenwood. Hamma turidan bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Antiradar neon line kerak bo'lsa, to'g'ri mana shu yerga kelaverasizlar. Shu yerda neon line ning hamma turlaridan bor.
assalomu alaykum, assalomu alaykum deydigan joyga kelganda mana mana shu kolonkalar kerak bo'lib qoladi. Bayram, boshqa narsa, mana piknik mikniklarga chiqqanda, tog'larga chiqib ketganda mana bunaqa narsalarni olsanglar, chopki narsalar. Arzon arzon narxlarda bor, 7900 rubl. Mikrofon ikkita bo'ladi, bemalol karaoke. Bits-bits bo'laveradi bu yog'iga. Qaranglar, bularning hammasi svita anaqalari bilan bo'ladi. Diodlari bilan. Bluetooth mail. Так что bemalol Abu Sahiyga kelsanglar, shunaqa juda ham ko'p gadjetlar bor. Haqiqiy Dubayski original atirlar kerak bo'lsa, mana mana shu polkaga отдельно qilib qo'yib qo'yganmiz. Ko'p kishi mana Hayatini biladi, mana shu Hayatini originali. 1800 rubldan bemalol kelib olib ketsanglar bo'laveradi. Mana bu yerda ayollarimiz uchun Andabella. Yo Andabella masalan. Andabella masalan, endi ayol kishinikidagi bo'lganligi uchun ismdan ham chiqarib qo'yaman. Andalep degan ekan. Qaranglar, juda chiroyli. Qadi ham chak emas. Biroq hamma original, Alfursan, Kirki, Kiki, men bo'lekin o'zim ham ishlatyapman shu atirdan. Ishonmasanglar, tisib olaman. Juda zo'r qadi, tavsiya qilaman, mana shundan olinglar. Bu yerda pach telefon rastasi, bu yerda bemalol ko'rib, har hamma telefonlaringizdan qo'yib qo'yilgan eng anaqalarini qadovoy telefonlarni qo'yib yoqib qo'yilgan. Bemalol kelib, tekshirib, yoqib, ko'rib bo'lganingizdan keyin qaysi yoqsa, xohlagan kassangizga o'tib turib, mana shu telefon tayyorlab ber desangiz, tayyorlab berishadi. Qo'limda McLaren turib, tez McLarenga o'xshab, tez keling, tezlikni oshirib. Mam taksiya bo'ltgan ekan. 55 televizorlarimiz 27 ming rubldan ekan. 22 ming o'zi. Mam bu 45 ligi 17900 rubldan ekan. 45 lik televizor smart. Qaranglar. Prosta bomba, kelib olib ketish kerak buni. Mam mashinani o'zim bilan olaman. Mam bitta qaranglar. iPadlardan boshlanadi. Bu yoqlarda noutbuklarni har xil turlari bor. Notebook, planshet, planshetlarni ham 50 xili bo'lsa kerak menimcha. Bu yoqlarda mana iPadlar. Samsung tablar. Qaranglar, iPhone'laringiz uchun haqiqiy quloqchinni originallari. Namun narxini qo'yishmabdi. Hozir aksiya bo'ltgan 19900 rubldan. Xo'p, keyin telefonlarimiz hozir kungi bilan narxi 101900 rubldan. iPhone 15 Pro Max Natural Titan. 15 narxini qaranglar, 64900 rubldan. 13 chidab bo'lmaydi 13 narxiga, 49000 rubldan. Prolarni ko'rdinglar, 86000, 96000 shunaqa narxlardan bo'layotibdi. Bu yog'i o'sha ideal sostanadagi rabochiy telefonlar. Keyin shu videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, men qaranglar. Bu tomonda Samsung, Redmi, hamma turidan bor. Hozir sekin ularni ham ko'rsataman. Demak, bular iPhone'ni ko'rsatyapti demaydi. Mana bu yangi keldi iPhone Pro, hali vitrinaga ham qo'yilmagan, hozir qo'yamiz. Narxi menimcha 46000 bo'lsa kerak. 12 ga 512 GB. 11 la, akala 11 da aksiya bo'ltgan, kelmaysizmi? 34900 rubldan iPhone 11 da aksiya bo'ltgan. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Hamma rabochilarni har xil turlari bor. Samsunglarni ham rabochilari bor. Note'lar, S'lar, S22, S23 Ultra'lar, Note 21 Ultra, S21 Ultra. Juda turi ko'p. Smartwatch'larni-ku eplab bo'lmaydi. Har xil turdagi detski smart soatlar ham bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Bu yog'i Redmi'larni rabochilari. Bu yoqqa o'tsak, bu yoqda rabochilar. Redmi'larniki. Bu tomonda hammasi yangi telefonlar. Bu yog'i haqiqiy yangi pachka telefonlar boshlandi. Qaranglar, Spark 20, 20 Pro Plus'lar, Go'lar, 7000, 6500, har xil narxlarda bo'layotibdi. Neo, Poco Neo 3 batareykasi 7000 mAh telefon mana. Mana shu telefon o'zimga ham yoqadi, zo'r telefon. Kimga qiziq bo'lsa, Abu Sahiyda bor, 7000 mAh. Realme'larning har xil turlari bor. Mana bu hozir
PUBG chilar uchun mana X6 Pro, F6 Pro har xil turlari kelgan. Realme 11 Pro ham yaxshi telefon. Samsung da aksiya bo'litgan. A15 telefonimiz. Shokka tushirib qo'yadigan narx 9900 rubldan. Olib ketinglar buni. Tez kelib. Narx ideal holatda. 6ligi 11500, 8ga 256 GB-ligi 13900 rubldan. Mana bitta M bor. M13larimiz bor. Mana bitta M14 telefoni bor. Batareykasi 6000 mAh, quvvati 6000. 10900 rubldan. 05 chiqaringlar narxini. 05 narxi eplab bo'lmayapti-yu. 7900 rubldan A05 telefon. 8128. Bunaqasi bo'lmagan, bor-ku. Narx shu darajada tushganki, telefonlarning narxi ideal holatda. Hozir o'zi telefon oladigan payt. S24 Ultra. S23 Ultra. S22, S23 hammasidan bor. A55. A55 ko'tamiz. Uzoqlashmaymiz. A55 12 ga 256 GB-ligi kelgan Abu Saxiyga. Bu 12 ga 256 GB-ligi uncha joyda yo'q, lekin Abu Saxiyda bor. Keyingisi 8 ga 256, 8 ga 128. Mana bunaqa. A35 Lilas degan sveti. 35 ham hamma turi bor. 256, 128 GB-lik. Hozir mana buni klient ko'rtgan ekan. 8 ga 128ligi 22900 rubldan bu safar do'konda. Keyin A54lar ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Redmi ni padlari, planshetlari ham bor. Kelsanglar bo'ladi. Mana bu Honor X7 ham batareykasi quvvati 6000 mAh. Mana shu telefonni ham tavsiya qilaman. Shu telefon ham zo'r telefon. Poco S65, S40 Honor X9 alida aksiya bo'litgan. Mana uzr yaqinroq keling. Mana bu narxi qarang. 6 ga 128 lik X9 ayimizning narxi 15900 rubldan. Ideal narx. Vobshe zo'r narx. Olish kerak bu telefonni. Abi yo'g'i mana eng qiziq joyi Redmi Note 13 Pro narxi 19900 rublga tushgan. Mana shu telefonni hozir sizlarga tavsiya qilaman. Eng ko'p sotilgan telefon mana shu bola. Keyingisi mana Pro 512 GB-lik ham kelgan 23400 rubldan. Keyin sizlar Abu Saxiyda hozir hech qanday sotuvda qolmagan Note 11 Pro telefonini ham topishingiz mumkin. Qaranglar, Note 11 Pro ham bor. Pro Plus ham bor. Pro Plus 16900 rubldan. Qaranglar. Xo'p. Note 12 S-lar ko'p kishi mana shu telefondan so'raganda Note 12 S keldimi tugab qolganda orada mana kelgan bemalol kelsanglar bo'ladi. Bu yoqda mana budjetni A3lar Realme Note 50 5900 rubldan A3lar endi bu yoqqa knopkalarga o'tib ketadi. Bu tomonlarimizda mana bunaqa kolonkalarimiz bor. Mana mashina igrushka emas, bu haqiqiy kolonka. Ko'rdinglar? Mana shunaqa mashinalarni suvenir qilib, kolonka qilib ishlataverasizlar bemalol. Har xil turdagi kolonkalar bor. Ham yo'g'i chexol, naushnik, naushniklarning hamma turlari bor. Mana qaranglar, fellarni hamma turidan bor. Ayollarimiz uchun mana har xil fellarni bu albatta ayollarning o'ziga emas, erkaklar ham fen ishlatadi albatta mana. Keyin mana bitta ko'rsatib o'tib ketay. Bizada yo'l ko'rsatishdan oldin birinchi kirib kelganingizda mana bunaqa fenga duch kelasiz 700 rubldan aksiyadan. Bu постоянный bo'ladi bu aksiya. Doim shu narxda turadi. Qishin yozun shu narxda. Bu yo'g'i mana ayollar uchun endi nomini bilmayman yaxshi. Har xil anaqa dazmol, sochlarni jingalak qiladigan. Mana bunaqalari bor, qaranglar. Endi bu videoni ayollar ko'rgan bo'lsa ko'proq tushunadi. Ну, ayollar uchun ko'p narsalar olib ketsanglar bo'ladi. Mana shu yerda har xil narsalarimiz bor. Podarka uchun. Abiyog'i bolalar uchun igrushka davom.
Mamut Dinamarka bozori bor. Bu yoqda Jiguli bozori bor. Mamutga kelsangiz Jiguli bozori. Ko'k Jiguliyimiz ham bor. Ko'pchilik igrushkaga kelib olib, ko'k Jiguli bormi? Ko'k Jiguli bormi? Deyaveradi. Nima bo'lyapti? Mana ko'k Jiguli. Kimga kerak ko'k Jiguli? O'sha Sevgini eslatadigan ko'k Jiguli. Albatta hazil bemalol kelsanglar ko'k Jiguli ham bor.